Ai, o colindele na tânde. E o olibul de bașe nici cum să... Ihtis, sândări, sâs ihtis. Atâ ihtălde, însă tatăl bazar n-a avut chiar de a ajuns. Yaxshi narsa bo'lib refleks ro'para qiling. Xudo xolasi yaxshi niyat qilamiz. Sizlarni ham hayotingizda yaxshi kuninglar, har bir kuningizda yaxshi kun bo'lib refleks ro'pasi deb niyat qilamiz. Salomat bo'linglar. Tabiatingiz yaxshimi? Xonadon ham otasi sizga ham haqiqiy e'tiborim sizdan bo'ldi. Siz mazza qiling. Mazzasiz, siz mazza qilasiz. Rostdan haqiqiy chin ko'ngil opa ekansiz. Nasibingizni ber opaga. Gapiramanki, ha? Biz bilan bugun mana Arbatskiy kelgan bo'lsak, xudo xolasa, bundan 10 yil tur, balki 20 yil yana Arbatskiy keladigan bo'lsak, faqat siz bizni ham xotira bo'lib saqlanib qolasiz. Uringizda bo'lsin. Kameralarga olib turibdi opa. Butun xalq oldida aytaman, siz qo'rqsangiz to'yingizga tekinga kelaman. O'zi ayollarimiz yaxshi kunda yomon gapga gapiryapti, demanglar. Sizlarcha ayol kishi gapga ustami yo erkak kishimi? Ayol kishi gapga usta ekan. Biz erkaklar gap bilan shapatilab qo'ya qolamiz. Ayol kishining falsafasi o'tkir bo'ladi, gapini so'yib qo'ya qoladi. Bunga misol ikkita qari kampir qabristondan chiqib kelayotgan ekanda bir-biriga suyanib olish. Bittasi bittasiga nechiga kirding, o'zim apparatxon. Bitsa bo'lsa, voy 65ga kirdim, o'rgilay, desa. 65ga kiribsiz-u, lablaringizga pomada qo'yib, sochingizni bo'yashga balo bo'ldi. Bitsa bo'lsa, voy o'zingiz nechiga kirdingiz, aylana desa. Xudoga shukr 97ga kirdim. O'rgilay desa, 97ga kiribsiz-u, uyga qaytishingizga balo bo'ldi, desa opa. Ayollarni falsafasi o'tkir bo'ladi, yo'qa baxtimizga ayollarimiz sog' bo'linglar. Sizlar doim bor bo'linglar. Mana oramizda 1 sinfga borganlar bormi? Borganmisizlar? Bitta maktabni donnasi 1 sinf o'quvchilariga o'rgatiling, dars o'tib qursa bitta bola mashinada yetilganmish. Donlar. So'quvchi ham ha, qizga qarab turibdi. Mana bu holatingdan qayoqqa bormoqchiligini o'zi bilib oldi. Qizdan oldin nima bo'lmaydi? Mabodo, endi donlar aytib o'quvchilarga, mabodo bolajonlar kimda mana bunaqa holat bo'lsa, sutdek ichib keling deydilar. Xo'pmi? Xo'p. Endi o'rgatib, xuddi bolaga xudo bergan, bitta bola bo'ligidan donlar, ha, sutdek ichib keling, voy bor ichib keling. Qarimda bola donlar, sutdek ichib keling, voy bor ichib keling. Bitta qistirganmish, donlar. Voy bu qizni osonligini, shirinligini, ha, botichilardan buni, ha, nima deysiz? Biz Madinam, uni esa shohsanamlar, esa hammamiz, uni esa bir bo'lib sutdek ichib kelaylik. Voy, voy, xor bo'lib ketinglar. Boringlar, chop kelinglar. Bitta bola kichigimiz bola qorni ushlab turganmish. Donlar, ha, sutdek ichasiz. Yo, donlar makarni cholaman. Voy, voy, siz gapirasiz ekan. Eshikni oldida chop qo'ymang yana. Chiqarib olib, endi o'sha maktabda o'qigan o'quvchi uyiga boribdi-da, uni dadasi maktabni bitirganda biri maktabga bormagan. Sutdek nimaligini biladimi? Kechqurun uxlab yotsa bola bechora sutdek choy ichib qolibdi-da, kechqurun dadasini uyg'otib, dada voy, dada, siz dadasi ham ichib kelgan, aaa, bu yoqdamisan? Ha, turing, qorong'ida qo'rqyapman, qarab turing, sutdek choy olib oling. Kech kirganda sutdek choy bo'lmaydi o'g'lim. Uyga o'rishsan, ertalab kirsin sutdek cholasan, yo, yotqizib qo'ysan. Voy, dada, turing, sutdek choy, voy, cholanib ketyapti. Nima qilsin, bola bechalarni, endi yosh bolani aldab uxlatib qo'yasizlar. Ye, o'g'lim, ertalab kirsin, onang, ukalaring, opang, man, hammamiz sutdek cholamiz o'g'lim. Qo'shnimizni kattalarga qarab cholamiz. Bola ham hayron, ye, dada, siz bilan mana cholgan sutingiz kattalarga yetmaydi, ular osmonda-yu. Yetmagan, ichmay qo'yaman o'g'lim, yo, voy, dada, turing, sutdek choy kelaylik, desa. Tushunmaslikdan kelib chiqadi, bo'pti. Ukalaringni uyg'otvormasdan sekin kelib qulog'imga chaldim ishqan. Tushunmaslikdan kelib chiqadi endi. Xudo xolasa sizlarni ham uylarda yaxshi kun bo'lsin, o'g'linglar kuyov bo'lsin, qizlaringlar kelin bo'lsin. Ilohim, ilohim, o'zimizni